Sizni mashinangiz siltanib, muammo qilyaptimi propanda? Ayni sabablardan bittasi mana shu filtr bo'ladi. Mana shu filtrni vaqtida almashtirib turmaydi. Ya'ni buni kilometrajni ko'pchilik bilmas ekan. Ya'ni siz 4000 kilometr, 5000 kilometrda mana shu narsani almashtirib turishingiz shart. Chunki buni almashtirmaydigan bo'lsangiz, farsunkalarga musor o'tib ketadi, mashina o'sha problema qilib ishlashni boshlaydi. Trackcraft avtomobiliga super mega chegirma narxida propan uстановка, bunisiga ham ideal holatda propan uстановка qilib bermoqdamiz. Bunisi ham Trackcraft avtomobili. Spesialni biz tagidan teshamiz. Motorga yaqinlashtirish uchun kollektorni eng tagidan va jukular обязательно tashiymiz. Shu holatda mashinangiz ideal holatda ishlaydi. Zavodskiy izolentalar ahamiyat berib qo'yasizlar. Bu lattali oddiy izolenta emas. Xudo xolasa, cho'tkisi garantinisi bilan uстановка qilib beramiz. Oldi qo'yilgan zapchasiga 100% 1 yil kafolat beramiz. Balonga esa 10 yil. Sirdaryo metangizdan uzoqlashmang. Bu videoni barcha propan qo'ymoqchi bo'lganlarga yuborib qo'ying. Obunachilar uchun super mega chegirmalarimiz davom etmoqda.